Ularni ko'pchilik 350 ming, 300 ming reklama qiladi o'zimiznikini, ko'ryapsizlar. Man sizlarga undan arzon topib qo'ydim. Bitta listi bor, mana shu bitta to'sh 270 ming so'mda, 60 ga 280 bo'ladi razmeri. Buni bundoq o'rasangiz ham bo'ladi, ko'ryapsiz. Ranglarni ko'ryapsiz. To'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvdan xarid qilsangiz bo'ladi. Mana ranglarni ko'ring. 100 xildan oshiq rangi bor, muammosi yo'q. Buni mana orqasi latta bo'ladi. Ko'ryapsiz, buni жидкий ga o'zi yopishtirsangiz bo'ladi. Mana. Buni keyin undan tashqari eng zo'r tarafi, aka, olib keling bitta. Mana uyda qanaqadir joyda kolonnangiz bo'lsa, ko'ryapsiz, qayiltirib turib ham, to'g'ri bir qilib turib ham yopishtirsangiz bo'ladi. Mana ikkita образец qilib qo'yishgan, ko'ryapsiz. Mana shu turishi 60 ga 280 dom, mana 270 ming chiqadi donaga. Оптом ga bo'lsa boshqacha narx bo'ladi. 100 xildan oshiq ranglar bor. Mana bu yerda qilib qo'yishgan. Aka, shu yerdamidi? Buni orqasini o'zgartirib bera olasizlar, anaqa taxta nima edi? Shu ковровый. Ковровый qilib bera olasizlar, xullas. Образец ko'ryapsizlar. Undan tashqari mana чёткий ranglar bor. 100 xildan oshidi, xullas. Man unaqa zo'r video qilgim kelmadi, lekin narx shokolad bo'lgani uchun sizlar uchun qo'yib beraman. Egalarini nomini yozib qoldiraman. Lekin qarang, zo'r chiqadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bosib yuboradigan joyi lekin.